O'rta boshliq Labay. Ruxsat eting. Nima gap? Qabulingizga o'g'irlangan salfetkach qizning onasi Safarova kelibdi. Xo'p, kiraymi? Mayli, kirsin. Xo'p, bo'ladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men yo'qolgan qizim masalasida kelgandim. Marhamat, o'tiring singlim. Qizimdan biror yangilik bormi? Qizingizni o'g'irlagan shaxs topildi. U yana 15 ta bolani o'g'irlashda gumonlanmoqda. Biz kecha uni qo'lga oldik. Hozir tergov surishtirish ishlari ketyapti. Tez orada qizingizni ham topamiz. Kim ekan o'sha o'g'ri? Nega aynan meni qizimni o'g'irlaydi? Mana qarang. Mana bu yigit qizingizni o'g'irlashda gumonlanmoqda. U bizning qo'limizda. Hozircha hech narsani gapirmayapti. Sevmiyman bo'ldi, gözüm yaşlara doldu. Endi chidolmayman men, qayg'u istirablari. Yuragim bo'ldi yarab, bo'ldi para-para. Yuragim yaraladı, u qoshlari qara. Endi sevmiyman bo'ldi, gözüm yaşlara doldu. Endi chidolmayman men, qayg'u istirablari. Xullas, mana shu shaxs. Men bu odamni taniyman. Tushunmadim. Siz bu shaxsni qayerdan tanisiz? Bu odam meni sobiq erim bo'ladi. Nima? Biz 6 yil avval oilaviy kelishmovchilik sabab ajrashganmiz. Sobiq erim qizim bilan ko'rishishga bir necha bor harakat qildi. Men esa ko'rsatmagandim. Menimcha shu sababdan qizimni o'g'irlagan. Tushunarli. Unda yana 15 ta bolani kim o'g'irlagan? O'zga tutar qo'llarim, ayra bo'ldi yo'llarim, sevganimdan ayrilib, bo'ldi bu ko'nglim yarim. O'zga tutar qo'llarim, ayra endi yo'llarim, sevganimdan ayrilib, bo'ldi bu ko'nglim yarim. Yuragim bo'ldi yara, bo'ldi para-para. Yuragim yaraladi, u qoshlari qara. Endi sevmiyman bo'ldi, ko'zim yoshlara doldi. Qizingiz sobiq eringizning qo'lida bo'lgan. Hozir siz bizni eski manzilingizga, ya'ni sobiq eringizning uyiga olib borasiz. So'zlaring yolg'on bo'ldi, orzular armon bo'ldi, gaplaringga ishonib, kuyganim yomon bo'ldi. So'zlaring yolg'on bo'ldi, orzular armon bo'ldi, gaplaringga ishonib, kuyganim yomon bo'ldi. Qizim, oyi qarang, rasmingiz bor ekan. O'rta boshliq, murojaat etishga ruxsat eting. Ruxsat. 15 ta bolani o'g'irlagan o'g'ri topilibdi. Bu haqda Mahmudov ma'lumot berdi. Tushunarli, hozir chiqaman. Xo'p, bo'ladi. Yuragim bo'ldi yara, bo'ldi para-para. Yuragim yaraladi, u qoshlari qara. Endi sevmiyman bo'ldi, ko'zim yoshlara doldi. Endi chidolmayman men, qayg'u yaşlara.
Assalomu alaykum. Nima, men shunchalik bola o'g'risiga o'xshaymanmi? Men qayoqdan bilay? O'zingiz har safar har xil mashinada kelardingiz. Men esa bolani o'g'irlagansiz deb o'ylabman. Mayli, kechira qoling. O'ylab ko'raman.